2016 yılda ishlab chiqarilgan Isuzu avtomashinamiz. 5900 ga yana do'stlar. 2000 puli bo'lsa 6 oyga. Mana 2000 ga nech pul dedik? Bularni ayting buni olib qochmaylik. 1979. Pirashkovoz 1990 yılda ishlab chiqarilgan. 9,5 mingga kelishdi. 1973 yılda ishlab chiqarilgan zil avtomashinamiz. Assalomu alaykum, Vodiy Media kanali a'zolari, barcha-barchalaringizga chorshanba kuni muborak bo'lsin. Kuzatib borayotganingiz Vodiy Media hamda Kamina Zuhriddin Turg'un. Qadrli do'stlar, bugun video roligimiz odatdagidek chorshanba bozorida 3 qismdan iborat video rolikni sizlarga taqdim etamiz. Video rolik yoqsa albatta like bosin, kanalimizga do'stlarni taklif eting. Instagram, Telegram ijtimoiy tarmog'i orqali do'stlarga taklif eting. Biz bilan birga bo'ling, Vodiy Media kanali. Doimo sizlar uchrashamiz. 1997. Koreyskimi bu? O'zbek. Shunaqami? Koreyskim? O'zbek. Kraska. Nech foiz kraska? Balonlar. Motorlarda rasxot yo'qmi? Motorlarda. Xo'p, mana chexol, lelun. 97 dedingizmi? Hadoylari ana jim. Akkumulyatori. O? Qani, nech pul deyapsiz buni aka? Zapaska baloni bormi tog'a? Zapaska baloni bor. Metani yo'qmi? Yo'q. Metani yo'q. Zapaska baloni bor. Bo'ldi tog'a. Qayta jihoz yangilab chiqdi, kelsak. Metanga ruxsati bor. Ruxsati bor. Patronligi uchun. Olib qo'yuvdik. Ha, bo'ldi. Temir metan qo'yib beramiz, kirishilgan holda. Bo'ldi. Tog'a, nech pul dedingiz? Qarangda, bo'lar narxini ayting, sira sotib o'raylik. Bozorga chiqyotmang. Endi biz 6,5 va haydayapmiz. Endi qolgan oladigan narx oluvchilar. Xaridordan bo'ladi. 6,5 kammi bor? Kelishamiz. Ana tomoqlar qo'rqishib qoldi. Telefon nomeringizni aytib bersangiz bo'ldi tog'a. 90 150 49 55. Ismingiz nima edi tog'a? Sog' bo'ling. Bozoringiz bersin. Charchamang. Aka, qochib turasiz. Syomka qilyapmiz. 1998. Motorlari. Qo'yganmiz. Koreyskiy motor. Zo'r. O'zi lekin o'zbekskiy. Kino bo'lyaptimi bu yerda? Chexol Leonin Polik. 98 bo'lsa yurganini bilmaymiz. Hadoylari zo'r. 98 yil. Hozir arzon narxda aytamiz, sirasi telefon olaverasiz. 65 talik aka? 65 talik temir aka. Dokumenti joyida. Oy, yap yangi bu yoqlari. Zo'r. Zapaska baloni. Bor. Xo'p, nech pul dedingiz? Turgan joyda 1,5 ming dollardan qani? Voy, bu mincha qimmat. Keling, 4,5 ming kami bor. Ey tog'a. Variantga beryapsizmi? Naqd pulga. Telefon nomerimiz 90 309 86 27. 2000 16 kraska qatta dedik? Qancha? Ko'rsatib qo'ying. Ozgina. Ha, bo'ldi, xo'p. Boshqa joy toza. Mana balonlari yangidek, hadoylari yaxshi. Mana chexol, polik, lelonimi. 125 ming. 26 ming desa ham bo'laveradi. Voy aka, bepul. Xalq uchun xizmatdamiz. Mana YouTube Vodiy Media kanali. Balonni ko'rsatdik.
65 tali temir metan baloni bor. Dokumenti joyida. Bo'ldi aka, qani bular bahosini ayting. Sizgina ham sotaylik tezda. 6,5 ming kami bor-da. Variantga beryapsiz? Bermayapsiz. Beravering. Bermaysiz. Alda bu mikana? Bo'ldi. Telefon nomeringiz 6,5 ming kami bor. 5900 naqd pul. Xaridor bor. Aynan siz mashinangizga. Xaridor bor. 5900. Ha, bitta kal sizga hech nima qilmaydi. Berib yuboring. Bermaysizmi? Berdik. 5900 ga yana do'stlar. Telefon nomeringizni ayting. 91. 91lik 683 23 40 4. To'g'ri aytdimmi? Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mana Labo bo'lmasa ham Laboni akasi. Xafe degan. A bu Xitoydagi. Kraska nech foiz? Yo'q. Mana baloni. Hadoylari zo'r. Mana chexol, lelyon nima? Yurgani qancha edi aka buni? Yurgani. Shu uni kalt yo'q ekanda. Sinovini so'ra. Mana nash so'rasiz. Ana, kaltasini so'rasib kerak ekanda do'stlar. 212 ming ekan. Bo'ldi. Buni mobodi konditsioner yo'q-a? Dokumentlar joydami? Joyda. Metani bor. Hoy ko'rsataman do'stlar. Ha, 65 talimi bu? 65 tali. Nech pul dedik? 4,5 mingdan o'tib beramiz. Variantga beramiz. 2 ming puli bo'lsa 6 oyga. Mana 2 mingga nima dedik nomini? Xafe. 2 mingga 6 oygacha u yog'ini nima qilinaveradi. Nomeringizni aytib beringki. 90. 90lik 361 07 40. 2013 yilda ishlab chiqarilgan Changan avtomashinamiz. Do'stlar, motorlari yaxshi ekan. Hadoylari ham zo'r. Yurganini bilib oldimmi? Ko'rsatib qo'yray. Razi 200 ming. Dokumentlari joyida. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hormatsizlar, charchamay, tuzumsizlar. Nechtalik u? 100 talik temir metan. 100 talik temir metan balon. Tikka qilib qo'yilgan. Bo'ldi, bu yoqqa tushmaydida, o'shaning uchun u yoqqa qo'yib qo'yganmiz. Bo'ldi, nech pul deyapmiz? Buni endi 57dan 5700dan tushib beriladi. 5700, ana, Xaridor bob akana, tushib ham beramiz. 5000 naqd pulimiz bor. Xo'p deng. 5700. 5100. Xohlasa qo'shiladi. Ye? Xo'p deng endi. Tezda sotib yuboring. Qo'shiladi. Qancha bo'libdi o'zingiz ayting. 5,5 atrofida sotib. 5,5 atrofida Changan avtomashinamiz 2013. 13. 200 ming yurgan. 69 tonlik Changan. Bo'ldi, 69 tonlik Changan. Zapaska baloni bormi? Bor. Bor. Telefon nomeringiz 91 91lik 690 68 97. Sog' bo'ling. 2014 kraska etdi bitta. Katta emas. Nalonlari yangi. Yurgani 135 ming. Polik. Brizi 35 ming. Hozircha telefon qilmay tursa, syomka qo'ygandan keyin javob beraman telefonga. Metani bormi? Metani bor. 65 taliga? Nech talik? 100 talik. Gap yo'q. Mana bu yerda devor bor, shuning uchun nima qila olmayapman. 100 talik temir metan baloni. Zapaska baloni?
Uyda. Uyda bor. Xo'p, nech pul dedingiz? Bularni ayting. Bularni bitta unga tushib turadi. 7700 kami borini aytyapsiz. Bularni ham ayting. $100 tushib berasiz xolosmi? Bu mag'ra ekansiz-ku. Ayting kami. 7000 naqd pulga har bir bor. 6.5 ga bermayapsiz. Ha bo'pti 6600 ana. 7000 deyapman men. Bo'lmaydi. Ha bo'pti. Siz bilan uzoq gaplashmaymiz. Bu yog'ini har doimlar bilan gaplashasiz. Telefon nomeringizni aytasiz, bo'ldi. Nechta? 91 lik 108 79 19. Sog' bo'ling. 2006 kraska. Ular konditsioneri bor, ha? Bor, gaz qo'yilgan. Konditsioneri bor mana. 5 kishilik xullas. Mana balonlari, hadoylari. Konditsioneri bor, mablag' qiziydi. Yurgani 245 000. Yo'q, yo'q. Yangi motor qo'yildi, 2000 ham yurgan yo'q. Ha. 245 000, lekin eski motor. Ha, eski motordikida u. Antiradari ham bor. Yutganmi bu? Aha, mablag' qizida, tog'a, isida? Isidimi? E, ana. Maqtagandek bo'lib qoldim. Etini kesib tashaymiz, hech nima qilmaydi. Bo'ldi, dokumenti joyida. Zapaska balona? Bor, 100 talikmi bu? 100 talik temir metan balon. Gap yo'q. Qani aka, bo'lar bahosini aytingchi buni. Aka, narxini ayting. 11 ming kami bor. 9.5 ming. 9.5 ming naqd pulga. Kelishyapmiz. 9.5 mingga mana do'stlar. O'rtir 2. 5 kishiligi 100 talik temir metan baloni bor. Motorni yangi qilib qo'yilgan. Rasxot yo'q xullas. Telefon nomeringizni ayting. 9.5 mingga kelishdik. 97 lik. 337 77 90 2013 kraska toza. Dokumenti joyida. Rasxodlari yo'q. Yurganini hozir ko'rsataman. Sidi bu yoqlar. Konditsioneri bor. Mana poliga ham bor. Yurgani 68 ming. Ana do'stlar. Balonlari zo'r. Tenti bor. Kia Bongo. Zapaska baloni tushmagan, yap yangi 13 ming kami bor. O, ana yana bitta zapaska balon. Aka, nomeringizni aytib yuboring. 90lik 150 17 49. 13 ming kami bor. Variantga beryapsizmi? Naqd pul. 58. 2014 kraska toza. Buni konditsioneri bor. Bunday. Assalomu alaykum. Mana balonlari. Mana bu yoq. Motorlari ochib qo'yibdi. Qani yurgani? 54 ming yurgani. Dokumenti joyida. Mana bu yoqlar. Nech pul dedi aka buni? 13.5 ming. Kami bor. Bu yog'ini kelishamiz. Variantga bermaymiz. Telefon nomer 91 lik 150 17 49. 2014 kraska toza. 360 ming yurgan. Dokumenti joyida. Konditsionerlari bor. Sidinalar sidi. Mana. Xullas, muammo yo'q do'stlar.
olasizlar va pul topib olasizlar. Aka, bu nechiga necha? Yuqoradigan joy? Uchi uzunligi uzundan, uchi 10 metrligidan. Endi hammasi bir xil bo'ladi. Buni nech pul dedik aka? 12 ming kam bor. Uyog'ini kelishamiz. Mana TNT ham bor. Telefon nomer 91lik 90lik 150 17 49. Pirashkovoz 1990-yilda ishlab chiqarilgan. Endi kraskalari bular bo'lgan bo'ladi. Baloni mana normal holatda. Mana akkumulyatori. Motorda rasvod qanaqa ekan? Yo'q, ha? Bitta yurgizib qo'yinchi, ko'raylikchi. So'z isboti bilan bo'lsin. Ana, zo'r. Gapi, o'chiraveramiz. Yurib ham turasiz. Mana ko'rsataman. Chexol poliga. Ruli. Magnetofonni sug'urib olgan. Jigarni sug'urib olgan. O, nechtali bu aka? 80 tali temir metan. Balonlari bor, diska yo'q. Nech pul dedingiz aka? 20? 5 million. 5 million kami bor. Yo'g'on kelishamiz. Telefon nomeringizni ayting. 90 1lik 103 143 58 43. Sog' bo'ling. 1988 kraska endi bo'lgan bo'ladi. Motorlarda rasxodlari. Rasxod yo'q motorda. Yo'q. 650 motor, ha, zo'r. Mana balonlari. Metan bormi yo'qmi aka? Metan yo'q, saralki. Mana avtomashinamiz ichkarlarini ko'rsataman. O, lyuki bor. Pioner kolonkasi bor. Bu yo'lda ham. Ana. Pulni qancha ishlatdik? Aka, necha pul dediz? 1.5 ming dollar kami bor. Ana. 2.5. Arqalarni, salonlarni ko'rsatdim. Aha. Ana, hadoylarni ko'rdinglarmi? 2.5 ming kami bor. Ana, bir sepulanadigan joyi. Dokumenti zo'r. Joyda. Pul toparda, xullas zo'r pul topasaga harakat qilsangiz, yo'lga chiqib qolsangiz bo'ldi. Zapaska baloni bormi yo'qmi aka? Zapaska baloni ham bor. Bor ana. Hamma narsasi bor. Hamma narsa bor. 4.5 ming kami bor. 4 ming naqd pul beryapsiz. Beryapsiz, sira sotib olyapsiz. Endi bozorda, endi bozorda. Bozorda, xo'p deysizmi? Endi hisob to'g'ri kelsa bo'ldi. Ha, bo'ldi. 4.5 ming kam bor xullas. Chiqaverasizlar. Telefon nomeringizni aytib bering, bo'ldi. 97 lik 416 416 85 81 Ismingiz? Beshariq Beshariq Yakatut qishlog'idan Shovkatjon aka. 2016-yilda ishlab chiqarilgan Isuzu avtomashinamiz kraskasi yaxshi. Motorlari zo'r. Zavodsiyoga. Yurgani qancha? Zavodsiyogaz. Nechtalik gazi? 300 tali, 150 talidan 2ta. 150 talidan 2ta zavodskoy. Yurgani qancha dedingiz? 121 ming. Konditsioneri? Yo'q. Yo'q. 121 ming yurgan. Oddiy sistemasi mana. Bo'ldi, xo'p. 150 talidan 2ta. 2016 yangi de ekanda. Yangi. Motorlarda rasot yo'q. Zapaska baloni bor. Qani mashinamiz orqasini ochaylikchi aka. Nechiga necha endi bu aka? Ish to'liq 420 da. 420 ga 210. 420 ga 210. Nech pul dedingiz aka buni? 39 ming so'rayapmiz. 39 ming? Kami bor. Kamini kelishamiz.
Variantga beramiz. Yo'qmi? Ha, bo'ldi. Beravering. Bermaymiz. Telefon nomeringiz 91-692-06-54. To'g'ri aytdimmi? Sog' bo'ling. 1973-yilda ishlab chiqarilgan zil avtomashinamiz. Kraskalar cho'tkilab qo'ygan, motorlari ham zo'r qilingan. Rasxoti yo'q. Balonlarning holatini ko'rdinglar. Mana salonlari. Lilonimi. Ana. Bir, iki, uch, to'rt, besh, oltita. Nechtalikdan bu? 50-talikdan 6 ta. 300. Xolosa generalni ana dokumentlar. Generalni o'tkazib beriladi. Nech pul dedik aka buni? 13 kami bor. 13 kami bor. Variantga beryapmiz. Yo'q. Naqd pulga. Naqd pulga 11 shtir bo'lsa tepiladi. Nomerimiz 90lik 506 55 21. Samosval so'raganlar iltimoslarga binoan mana. 1988 motorlari qanaqa aka? Nima qilingan? Ural motor qilingan. Rasxoti yo'q. Dokumentlari joyida. Zo'r. Oladi, faqat pulni to'lab qo'yib minoradi. Ana gap yo'q, mana. Salonlarni zo'rlab qilib qo'yilgan ekan mana. Ruli. No, yo'qlari. Bu ham 6 ta. Shunor bunor. 13 kuba. Silla bo'lyapti tepada, to'g'rimi? Qancha kami bor dedingiz aka? 15 ming kami bor. 15 ming kami bor. Bo'lishini ayting, 13 mi? Bo'lishi 13 ekan mana do'stlar. Nomerimiz 509. Nechilik? 90lik 509. 89 44. Jiguli so'raganlar, iltimoslaringa binon yili 75-yilda ishlab chiqarilgan 011 bu. 011. Kraskalarni chiroylab qilib qo'ygan ekansiz. Motori nechchi? 11. Rasxoti yo'q. Rasxoti yo'q. Akkumulyatori 100 da qo'yilgan. Premium. Ril bo'lgan yo'q. Ril bo'lgan yo'q. Metani bor. Balonlari yaxshi. Bu rangi nomi nima? Buni? Pisochnik. Nima deyiladi? Pisochnik. Pisochnik. Mana chexoli, lilyonimi. O, magnitofon ishlaydimi? Ishlaydi. Ye? Bekmi qo'yim. Hadi o'yin bir ko'rishimiz kerak-da. Ana. Jim. Kenwood kolonka. Xurshtrasulib rahmat deyapti. Arzimaydi. Rahmat olganingiz uchun deyapti. 65 talik bu? 75 talik. Ye, 75 talik. Endi qotib tashabmiz, mayli. Bitta taglar bitta. Zapaska baloni yo'qmi? Zapaska baloni uyda turibdi. Uyda turibdi, olib beramiz. Xo'p, nech pul dedik? 17 million. 17 million kami bor. Variantga beryapsiz. Variantga yo'q, naqd pulga. Telefon nomeringiz? Bo'lishini aytib bering bitta. Bo'lishini aytdim. 16.5 ga beraman. 12 million. Bo'lmaydi, 16.5 ga beryapsiz. 15 millionga bering bo'pti ana. Bo'ldi, yo'g'ini o'zingizlar kelishasizlar. Telefon nomeringiz? 99lik. 99lik. 005. 61 76. 1979. Endi bular kraska bo'lgan bo'ladi. Hadoylari qanaqa aka? 06 motor ekan motori ham. Rasxoti qanaqa? Yo'q. Reduktor, akkumulyatori. Nomini bilmadik, o'chib ketibdi. Qani? Chexol, polik. Magnitofon. Nima o'sha chik deb turgani? Anomi? Oynagi 100 talikmi bu? 90 talik. 90 talik.
Zapaskasi? Yo'q. Bo'ldi. Bular narxini ayting. 15 jindek ham bor. U yog'ini kelishamiz. Nomeringiz? 446 48 82. Yili nechchi? 90-yil. 90-yil 04 ha bu. 04. Gap yo'q. Kraskalari? Ustu yupqa siz bilgan 07 motor. 2 motor. 3 i uzr 03 ekan. 90-yil kaltagi yo'q mashinani. Kaltagi yo'q. 90. Ato Moskva o'tkazdi. Gap yo'q, men kamroq gapiryapman, akamni o'zi aytib qo'yapti, chunki do'stlar hozir qaylari ham butun hadovaylar zo'r. Rosa havo isib ketdi. Bu yoqda tomoq qurishib biroz qiynalyapmiz. Biz mehnatimizni qadrlash maqsadida like bosing va kanalimizni do'stlarga taklif eting, kanalimizga do'stlaringiz. Nechtalik? 65 tali. 65 tali. Qanday ochamiz? Zapaskasi yo'qmi aka buni? Bor. Ana, bor, diskga qo'yib olaman. Ha, qo'yib olaman. Bor deb qo'yib. Bor. Nech pul dedik? Bularni ayting buni, olib qochmaylik. 20 dan tushib beramiz. 20 dan tushib beramiz. U yog'ini kelishamiz. Nomeringiz? 550 90-lik 550 62 80 86 1900-i 76 76-yilda ishlab chiqarilgan 03 06 motor. Balonlar normada. Motorlar rasxoti? Yo'q, zo'r. Ayya, ana reduktor, akkumulyator, grant akkumulyator. Zo'r. Hadovoy. 3 zo'r ekan, ha? Mana, chexol Lelion. ID sistema bor, ishlaydi. Mashinaning orqasini qanday ochamiz aka? Qo'lda ochilaveradimi? Orqasini qanday ochilaveradi? Ya, temir gaz yaxshi, akitlari bor. 65 talik. Mana zapas gaz. Yaxshi bo'ldi. Bu bo'lganda mashina. Bo'ldi. Nech pul dedik aka buni? Hop. Buni nech pul edi ota? Nech puldan tushib beringlar? 16 dan tushib beringlar. 16 kami bor. Kami bor, ha. Telefon qilib kelishaverasizlar. Telefon. Yana bitta aytib bering. 550 62 86. 90-lik 550 62 86. 62 86.